Hamaga salom do'stlar. Bugungi akamizni katta yo'llarga qilinayotgan ish, mana o'zlarining svetcherlarini ko'rishingiz mumkin. Svetcherlarni zamin qilib beryapmiz akamizga. Olganlarda yaxshi degan, endi hozir sekin dim bo'lishni boshlabdi, siltanyapti degan. Akamizda mana prostor gaz o'rnatilgan. Bunga moslab hozir programma ham qilib beramiz, xudo xolosa. O'zlarining xohishlariga binoning bir stech programma o'rib beramiz, yaxshi tortadigan, chiroyli chopadigan qilib beramiz. Svetchalar zamin bo'yapti, xudo xolosa buni qo'yamiz. Buni qo'ygandan keyin yana bir diagnostik qilib programma yozib beramiz. Shu bilan akamiz chop ketaveradi, xudo xolosa. Xo'p, akalar mana xudo xolosa buni MD flasher orqali o'qishga harakat qilib ko'rdik. E39 miyamiz xullas o'qimadi. Ikki marta tashlab yubordi. Captiva'da o'qish juda qiyin bo'lib qoldi oxirgi paytda. Ikki marta MD flasher mashinani olib podvod qilyapti. Lekin hozir bizda terminal bor. Xudo xolosa mana pasportlar identifikatsiyasiga kirib, EcoInfo'ga kirib, biz bir identifikatsiya qilib olamiz. Pasportini ko'rish uchun. Endi bunda pasportini ko'rgandan keyin har safar miyani orqa tomonida o'zini pasport yozilgan bo'ladi. Erinmaslikka harakat qiling. Iloji bo'lsa shuni chiqarsangiz, ikkita zashovgasi bor tepada pastda. O'shandan keyin chiqarib olsangiz bo'ladi. Bunda E39 yozib qo'ygan 2011 yil mashinamiz. Bunda connect tugmasini bosamiz terminalda. Ko'rganingizdek hozir ulandi. Motor miyasiga ulandi, xudo xolosa. Hozir boot rejim deymiz. Boot rejimga tushdi. Endi bayda connect bo'lgandan keyin read flash degan joyda bo'ladi. Keyin shadow pasporti bor, read shadow degan joyda bo'ladi flashga. Endi shu joyini ham o'qib olishimiz kerak bo'ladi. Bu o'zimiz uchun mabodoga fayllarimiz korrektni chiqib qolib yo uxlab qoladigan bo'lsa miyasini tiklash uchun kerak bo'ladi. Endi mana shadow tugmasini bosdik. Xo'p. Mana parolni bilib oldik. Endi buni o'zimiz uchun sahrent qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi, obязательно. Buni hozir sahrent qilib bo'lingandan keyin keyin bu read flash degan joyda bo'ladi. Mana terminalda ko'rib turishingiz mumkin. Read flash tugmasini bosib qo'yamiz. Endi bu odatda bir orada 5 minut vaqt ketadi o'qib olishiga. O'shanga biz qisqacha pauza qilib qo'yganmiz. Hozir mana o'qish jarayoni ketdi, boshlandi. Mana pastda ko'rayotgan bo'lsangiz, o'sha o'qish jarayoni ketdi deganda ham uni migat qilib sekin to'lishni boshlayapti. Hozircha buni pauzaga qo'yib qo'yamiz. Keyin yana xudo xolosa o'qish tugallangan holatida ham bir nima qilamiz. Endi bu terminalda o'qib olishimiz sababi nima? Kompilatorda ham o'qisa bo'ladi. Kalibrovka faylimizni, lekin kompilatorni o'zida o'qisak shift bosib turib o'qishimizga to'g'ri keladi. Unda faqat kalibrovkasini o'qiydi. Bu chip tuning proimizda bu ochmay qoladi. Shunisi muammo bo'ladi. Shuning uchun iloji boricha terminalda yaxshi maxsus apparatlarda o'qib olishimiz kerak bo'ladi. Mana o'sha o'qib bo'ldi, ko'rib turishingiz mumkin, tablo oxirigacha tushib qolgan joyda. Endi bayda sahrent qilib qo'yamiz. Flash pametrini o'qib oldik. Captiva'nikini yozib qo'ysak, endi E39 miyasi bu. 3 litrli bo'ladi. Buni endi mana sahrent qilish jarayonida mana yozib qo'yib turib, sahrent tugmasini bosib qo'ysak, keyin qiladigan ishimiz ikkinchi qiladigan ishimiz biz E-prom o'qishimiz kerak bo'ladi. Flash pamet o'qib qo'ydik, endi E-prom o'qishga harakat. Mana E-prom tugmachasini bosamiz. E-prom oldida tez o'qib oladi, juda ham tez. E-prom mana ko'rishingiz mumkin. O'sha E-prom o'sha o'qib bo'ldi. Mana oxiriga tushib qolgan. Strakan tepaga ko'tarsak, mana identifikatsiyalar chiqib qolyapti hammasi. Endi buni E-promini ham sahrent qilib, keyin redaktor chip tuning proda redaktor qilishga o'tamiz. Bu terminalni qiladigan ishimiz tugadi. Chiqib ketishidan oldin esingizdan chiqmasin, connect qilganmiz. Connect qilganimizning sababi biz bu miyamizga bog'landik. Endi disconnect tugmasini bosmasdan chiqib ketmasligimiz kerak. Chunki bu hozir boot rejimga tushdi miyamiz. Agar disconnect bosmasdan chiqadigan bo'lsak, miya uyg'onmaydi. O'sha holatda qolib ketadi. O'sha esingizdan chiqmasin, connect qilgandan keyin shadow pasport o'qib olamiz. Keyin read flash, E-prom, keyin disconnect qilib chiqib ketaveramiz. Hozir o'qib bo'ldi, mana ko'rishingiz mumkin. Hammasini sahrent qilib oldik fayllarimizni. Endi chiqib chip tuning proni xotirjam ochilgan bo'laveradi. Hop, endi mana eski proimizni ham ochdik. Bunda ham redaktori pasht qilib tugatdik. Hozir pauzaga qo'yib qo'ydik. Mana endi bunda o'zgartirilgan narsalar asosan metan ekan, 3-pokoleniyadan ekan. Bunda birinchi o'rinda xolos xuddi
aborotiga ahamiyat berishimiz kerak bo'ladi. O'zida 550 aborot bo'ladi, biz buni 600 qilib qo'ydik, hech bo'lmasa minimalga ushlab turish uchun, biz detonatsiya turish uchun, chunki metan 3-chi pokoleniya prostoyligini hisobiga jicha uzoqroq dolgaroq ushlab turadi. Buni ham hozir joyiga keltirib qo'ydik. 600 qilib qo'ydik. Stage programmani bunda zajganlari gaz pedallariga keraklicha nimani berib qo'yamiz, xudo xolosa. Mana hozir ko'rishingiz mumkin, u o'zidan kiryapmiz. Keyin mana optimal momentlarga kiramiz. Zapros moment vaditelim. Mashin joylarida izminalari bo'ladi, yengil. Bu mashinamiz bizagrenichini xolos xuddi ham turganda gazni bosganda rovni ko'taradigan qildik, xudo xolosa. Endi qiladigan ishimiz chip holderni ochamiz. Tayyor kalibrovka holatini yozamiz. Full emas, terminalda emas. Biz o'zimiz uchun qadrli bo'lgan chip holderimiz bor. Har doimgida shu chip holderda ishlaymiz. Har safar o'qib olamiz terminalda yoki MD flasherda. Yozishimiz chip holderda yozamiz. Combo loader apparatimiz ham bor. Kamdan kam ishlatamiz combo loaderni. Juda kam, chunki oldin birinchi ish boshlaganim chip holder bo'lgani uchun o'zimga qadrli bo'lgan. Xuddi shu holatlik uchun mana hozir chip holderni ochib olamiz, xudo xolosa. Chip holderni ochgandan keyin biz o'sha miyani orqasini ko'rdik. Soatvestvenni o'sha miyaga qarab E39 ligini bilib o'qib oldik. Endi hozir chip holderni ochib turib, o'sha korrektor qilgan faylimizni modifikatsiya qilganimiz, 3-chi pokoleniya moslaganimizni mana E39 bosib, okoshkadan o'shani tanlaymiz, biz o'zimiz tayyorlagan faylimizni. Stage biz ograniченный programma tayyorladik, xudo xolosa. Aborotlar yaxshi. Tortishlar ham ancha tetik bo'ladi oldingi holatidan. Hozir mana faylimizni tanlab qo'yib, pasportimizni bir qo'l qarab olamiz. O'sha bizga kerakli pasportligini bilib olishimiz kerak bo'ladi. Hop, hamma pasportlarimiz 56, 57 pasportimiz to'g'ri keldi. Mana endi zagruzka qilib bosib turib, to'ka kalibrovkani bosib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Hop, mana kuzatishingiz mumkin, bu juda ham tez yozadi bu ham kalibrovkani. Bir minutga borib bormaydi. Yoshlari juda tez chip holder ham. Ancha muncha apparatlardan yaxshi bo'la. Qiynamaydi, ishlashlari chotki. Shungacha bir omatda nolmaganmiz, yaxshi ishlab bergan bizga bu. Endi yozib olgandan keyin, xudo xolosa kirib yana bir skanmatidan qarab qo'yadigan joylarimiz bo'ladi. Ularga ham bir e'tibor berishimiz kerak bo'ladigan joylari bor, ularga ham e'tibor berib qo'yamiz, xudo xolosa. Keyin bizni kuzatishda davom etinglar, xudo xolosa. Qo'ldan kelgancha yangiliklar bo'lsa qo'yib turamiz. Nasib qilsa o'sha DPS'da ham arxivator nimalarini usulga qilyapmiz, xudo xolosa yangilik qilamiz. O'sha E80, E83, MT60 larga ham chiroyli stage programmalarimizni xolodnik pusklar bilan -40, 120 lik qilib, xudo xolosa kelajakda tayyorlaymiz ularni ham. Kimga shu narsalar qiziq bo'lsa, xotirjam Telegram kanalimizga yozib qo'yasiz. Mehjolat ashayda hamma summalarni kelishib yozilgan sizga ekan. Endi mana hozir uje yozib bo'lyapti, uje yozishi ancha tez, istutini kalibrovkani tez yozadi. O'qishida agar buni o'zidan o'qiydigan bo'lsak, kompyuterga bundan full variantini 1 soatdan oshiq o'qiydi. Hozir mana ko'rishingiz mumkin, uje yozib bo'ldi. Endi bu xitta bosib skamatikimizga kirib, kodash bilan ko'rib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Hop, transmissiyada obязательно ashibga qolib ketadi, o'qib olib yozilgandan keyin. O'shani har safar yozilgandan keyin ashibkani o'chirib qo'yishini so'rab qolamiz, shuning keyinchalik muammo bo'lmasligi uchun klient oldi ajrat bo'lib qolmaysizlar. Endi mana premineniga kiramiz. Mashinani yurgizib oldik. Endi mana aborotlarni ko'rishimiz mumkin. Jilayma aborotlari hozir qizish paytida. Qizish paytida 1000 dan baland turadi. Mashinamiz qizib joyiga tushgandan keyin holat o'ziga keladi. Endi benzin tekshiramiz deb pastga tushdi, bu 3-chi pokoleniyaligi uchun. Mana benzin davlanasi uchun 4 dan tushib ketib qoldi. Mashina yurib osraz gazga o'tganini hisobiga tushib qoldi hozir davlanamiz. 3-chi pokoleniyaligi hisobiga. O'zi asli davlana 4 308 berganini hisobiga xotirjam egasiga aytdik, shu benzin suvsiz yaxshi, pampersizlari zo'r deb.
oldingi holatida mana hozir ko'rishingiz mumkin. Mana ko'rishingiz mumkin. Shulay ma'burotimiz. Zaborot, shulay mushuk boshqa qizdi hisobda. Bizda chiqdi 600 ga. Mağları yaxşı. İndi mənə propus zajganiyəni əhəmiyyət verişimiz gərək olardı. Çünki propus zajganiyəni cüdə köpədə 4 deyəm, 3 deyəm, 5 deyəm barıda olduğu xalatıda. İndi ki, hazırki xalatıda da xalası yaxşı. Motor işləşləri, prinsiplər, çıralı çötki işlə bir yaptı. Hazır əkəmiz bura nəm bir çıxıb, yezdə qalıb sınab görəmiz. Əkəmiz deyəm bir cavabını işləmiz o da xalası uzlarına. Güzel işlə devam edin. Endi mana qorong'ligini hisobiga o'milan bir yurishga sinashga chiqdik hozir. Qani gaz bosinchi? Gaz benzindan mi gazdan? Gazdan uzoqdir. Hozir gazdan uzoq. Xotirjam sinayapsiz. Qanaqa o'zgarish? O'zgarish. Oldingi holatda qanaqa edi? Oldin dam bo'ldi. Dam bo'lib qordomasdan. Nima xolis akamizga ushlatganimizda siz ish programma olganmiz. Rasul qolayrasiz xotirjam. Sizga bo'lgan sizga qaytib olayrasiz. Ikamizda bo'lgan muammo o'sha svetchalar juda tugagan ekan, portmay qolgan ekan, dim bo'lib qolgan ekan. Unda xolis programma qilib, svetchalarni zamin qilib berdik. Ikamizda xolis yurib xotirjam sinayrildi. O'sha chuqur bordi deydi.